Boboshbek bozoridan ko'rsatamiz. Mana bu narsalarni arzonlashtirib tashlabdi. Arzonlashtirish muddati 31 dekabrgacha ekan. Nech pul deyapsiz? 160 edi. 160 ming so'mdan ekan. 130 ming so'mdan narxda shunaqa qilib yuborishibdi. 130 ming so'm ekan. Tepa past. Tepa past. Razmeri nechidan nechagacha? Shu 48 dan 62 ga, 64 gacha bor. Ha. O ana, ularni ko'rsating, ana kapalik bor. Bo'ldi. Bor. Mana mana. Ichkarilarni ham ko'rsatik. Mana ichkarilarni ko'rsating. Amakim do'koni B qatoridagi 312-do'kon. Bittadan olishadimi? Ha. 10 tadan olishadimi? 100 tadan olishadimi? Marhamat. 130 ming so'mdan 130 ming so'mdan bitta olganga ham, vagonda olganga ham shu narx shu ekan. narxda. Ha, o'zimiz ishlab chiqaramiz. Mana tepa past Xo'p. ayollarniki. Mana biz Bular nech pul deyapsiz amaki tepadagilarni? bular endi bular ham mana ular 80 mingdan qilib yubordim. Ha. Mana ular 80 mingdan. Mana u 180 ming so'm edi, buni 160 ming so'm qilib qo'ydim. Mana bular ham 80 mingdan, mana shu 100 ming so'mlarida shu 80 mingdan berib beryapman mana shularni ham. Bular o'zimizda ishlab chiqarilganmi? Hammasi ana shu o'zimizda ishlab chiqarilgan. Yaxshi. Telefon nomeri sekinroq aytasiz, nechilik? 90lik 90lik 556 556 20 20 81 ekan. Mana. Ko'rdingiz mana shunaqa mana uzun, qalin, angorka ayollar jumpirlari, ishtonlari bilan hammasi mana shular. Mana bu tashqarida turgan holatlari. Har xil rangi bor ekan mana. Haftani yakshanba kuni 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatamiz. Narxi nechi pul aka ertang endi? Narxi 100 ming. Narxi 100 ming so'm ekan. Donagami, pachkagami? Pachkaga. Pachkaga narxi. Donaga olaman desa nechi pul? 105 110 ming deb. 110 ming so'm qilib berishar ekan donaga. Mana arqa tomoni. Bu o'zi a nimani? O'zi. O'zi ekan, lozimi yo'q ekan. Oxirigacha rasvetkami? Bo'ldi, mana oxirigacha rasvetka ekan. Razmerlar nechidan nechigacha? 4 dan 60 gacha. 54 dan 60 gacha razmer ekan. Razmerga tushadi. Bu tomonchi? Bu tomonimiz 85 ming. Ha, Pachka. pachkaga 85 ming so'm, donaga nechi puldan? Donaga ham beraveramiz. Donaga ham xuddi shunaqa qilib berishaverar ekan. O'zlaring ishlab chiqaryapsizlar, a? Birinchi pul. Telefon nomeringiz nechi? 95lik 95lik 972 972 70 04. 70 04 ga aloqaga chiqaverasizlar, a? Mana bu taraf, mana ana shu uchalasi. Ha. Ana shu uchalasi 70 mingdan ishtonsiz. Ichi nachosli. Ha, 70 ming so'm ekan. Ichi nachosli. O'zi ekan, tepalikda o'zi. Telefon nomeringizni aytdik, a? Etdik. Bo'ldi, aloqaga chiqaverasizlar. Bozor manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bo'ladi bu bozor. Ertalab 6:30 da boshlanib 11 gacha bozor.